Omadli bo'lish yaxshi, lekin o'tib ketgan omadsizlikni, muvaffaqiyatsizlikni eslash, agar u o'tib ketgan bo'lsa, u ham maroqli. Chunki undan saboqlar qolgan, undan darslar qolgan va undan olingan xulosalar bor. Bu gaplarim hozirgi mehmonimizga tegishlimi? Sababli joyi bormi, yo'qmi? Suhbat davomida bilib olasiz. Assalomu alaykum. Bu o'zimizning gap. O'zimizning gapda esa bugun siz u bizning xonadonimizga ko'proq onalarni yo'qlab, onalarni qutlab kirib borayotgan, lekin aslida undan boshqa ham ko'p qo'shiqlar ijrochisi bo'lgan xushovoz xonanda, yaxshi do'stimiz Muzaffar Abduazimov. Assalomu alaykum Muzaffar. Va alaykum assalom. Xush ko'rdik sizni studiyamizda. Xursand bo'ldim taklifingiz uchun. Sog' bo'ling. Ancha bo'ldi gaplashmaganimizga, Muzaffar. Albatta. O'zi niyat qilib yurdim. Instagram sahifalarida ko'p chiqib yurganingizda. Shuning uchun chaqirganimda darrov rozi bo'lmabsiz deb shuning uchun. Yo'q, bilasizmi, odamda niyat bo'la chiqib harakat qilsa, boyaytdimi? Anaqa. Sizdan sal cho'chib turardim-da. Ha, shuning uchun faqat. Ha, unaqa bo'lsa mayli. Xudo xolasa qiynamaymiz. Kecha, bugun va erta haqida ozgina gaplashamiz. Va sizni o'sha rosa gurullab, o'sha paytlarda rasa Muzaffar Abduazimov ketmoni baland uchgan paytlarda suhbatlashganmiz. Joy ettirgansiz. Yo'q, Firzapa unaqa qilmaydi, xizmatli ko'p. Yo'q, etaveras, nima qilib turish, nima qilmaydi. Olib keling, keyin muzikantlar bilan kelib o'tirib, jonli ashulalar aytib. Lekin bitta narsa bor edi, Muzaffar. Sizda yo bu dangasalik yo ijodiy izlanish bo'ladimi? Siz 4-5 yil zo'r ijod qilasiz-da. Keyin kendam. Yo, keyin o'zi kep ham qolmaydi-da. Mana hozir shu kecha kunduzda ona haqida qo'shuv bo'lsa, bir xil ota haqida uji talab qilyapti-da mendan. Endi talab qilyapti, gap yo'q, rahmat shunchalik. Endi u kelmayapti-da. Bu ijod bor-ku. Men boy aytdim-ku, mana sizlarda, masalan, boshqa san'atkorlarda bilim bor. Menda unaqa bilim bo'lmagandan keyin, ey xudo, menga bir narsa omad berdi. O'shanga harakat qilaman. Kutamanman. Qilib ko'raman, bir narsalar qilsam ko'nimga yoqmaydi. Mana shu onam kasalman degan qo'shiqni ijod qilganimda menga umuman yoqmadi Firzapa. Men shu qo'shiqqa ashularni aytib bo'ldim, tayyor bo'ldim. Aytib bo'lganim yuragim jiz etdi-yu. Ani ijroim o'zimga yoqmayapti deb, u studiyaga borib yozaman, bu studiyaga borib yozaman. Oxiri bo'lmaganda mana Instagram sahifamda turibdi. Ziyodaga yozdim deb, sinim deb ko'raman deb, men senga bitta ona qo'shiq hadya qilaman deb, keyin turmush o'rtog'iga tashlab berdim. Turmush o'rtog'i o'zi eshitganda unga eshittirmagan. Ha, Muzaffar aka kerak emas dorga. Ha, bo'pti dedim deb, keyin YouTube'ga qo'yora qolay dedim. YouTube'ga qo'ydim, o'zim Turkiyaga ketdim. Endi safarga bitta bola bilan. Qo'ydim, Turkiyada yuribman, ukam telefon qilyapti, yozyapti, aka deyapti. Tez kelmasangiz bo'lmaydi deyapti. Ona tabrika qo'shib, rasa ish kelib yozib deyapti. Yo'q, aytsaman. Keyin bilsam, sal o'sha ommalashgan odamlarning ichiga kirib ketgan boshqa bo'lgan. Keyin kelishim bilan onalar tabrigiga yurish boshladik. Hali to'ylarda ham onalarga gullab yurib, shunaqalar ko'payib ketib qoldi. Mana men o'zim kutmagan narsada Xudo menga fayz berib, omad berdi. Men uni o'ylamadim bunaqa bo'lib ketadi deb. Ijod qo'shuv yoqmadi o'zimga kuylaganim. Studiyadagi bolalar boshqa studiyalarga borib yozsam, aytishdiki, "Oka" dedim. "Bo'ldi, bundan boshqa yeta olmaysiz" dedim. "Bundan boshqa zo'r yetib beraman." Ular xuddi shunaqa gaplashib turib, repetitsiya qildirib turib yozib olgan ekan uni men. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz. Olam aro mehrda, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ijod shunaqa bo'ladi dedi. Hozir men sizga davay boshladik, zapis qilsam to't. Siz uni o'shandoq qilib aytib bera olmasdingiz to't. Lekin men sizga qarayman, mana bunaqa aytib ko'ring, mana bunaqa aytib ko'ring dedim. Men yozib oldim to't. Bo'ldi, boshqa unaqa chiqmaydi to't. Mana endi Yulduz Usmonovaning ijodiga men mazza qilib yuboradigan tomonim bitta studiyaga kirib, bitta ashulani aytishi uchun ming marta qaytarar ekan. Bizada
kechirasizmi? Men o'zimni birinchi ayting. Bizda ham bunaqa ijod yo'q. Mendan tashqari boshqasi ham bunaqa Yulduz Usmonovadagi ijod qila olmaydi. To'ppa to'g'ri. Hamma ham tamomiydi faqat shu narsani. Biz ijod qilyapmiz deb. Yo'q, yo'q. Men to'g'risini aytaman. Menda ijodiy bilim qanaqa? Nota bilmaganimdan keyin. Lekin bitta narsa bor. Qanaqa qo'shiq aytishni, musiqani tanlashlarni bilaman. She'rga qattiqman lekin she'rlarni nima qilaman? O'tirib bir narsalarni tayinlayman. Keyin ko'p ijodlar qildimmi? Ya bunisi yoqmayapti, bunisi o'xshamasa kerak, bunisi o'zimni fikrim bilan yashagan ekanman. Menga bir kun Musoxon Nurmatovda gap gapirib ko'zimni ochib qo'ydi. Xo'p deyapti, siz unaqa deyapsiz, bunaqa deyapsiz. Mana shu ba'zi ijodlar, ba'zi qo'shiqlar bo'ladi, qilib chiqaraverish kerak edi. Qilib chiqaraverish kerak. O'sha bir kun emas, bir kun paq etib o'zini anaqasini beradi, bittasi emas, bittasi. Endi u odam chiqaraverish kerak degan paytda Instagramlar rivojlanmagan edi. Siz u qo'shiqni chiqaraverish uchun klipga pul sarf qilishingiz kerak, televideniyaga pul sarf qilish kerak, radioga pul sarf qilish. Endi shu paytgacha shunaqa bo'lib kelganmi? Ba'zida shunaqa ishlar bo'ldi, katta-katta pullar ketdi, ashul effekt bermadi. U ashulani sizdan boshqasi eshitmaydi. Va yana biznesmenlarning eng maza qoradigan joyi bitta-yanta mol olib keladi, mana shu molni olib keldi, sotmoqchi. Lekin shuni sota olmagandan keyin bular o'zini narxiga birovga berib yubora oladi. Ja bo'lmaganda o'zini pulini chiqaradi. Ja bo'lmaganda yarim pulini oladi. Biz u ashulani kimga sotamiz? O'zingizni oilangizdan boshqa kim eshitmaydi? Qiynalib ketdim ijodda shunaqa. Bu ham yaxshi gap bo'ldi. Hozir misol keltirganingiz ham. Haqiqatda o'sha yillarda esimda Muzaffar shunaqa payt bo'ldiki, ikkita uchta qo'shig'ingiz ketma-ket chiqdi, ketma-ket radioda premyera qilinyapti, berilyapti. Lekin do yuragini egallab olmayaptida. Shundoq o'xshab olmayapti. Bo'ldi shunaqa. Chunki bilasizmi, yillar davomida o'sha musiqani ichida bo'lganimdan keyin, ishlayotganimdan keyin hatto ijodkor ham nima harakati bo'layotganini sekin zimdan sezib qolasiz-da. Shu o'xshab ketmayaptida. Harakati bor-u. O'sha yillarda esimda shunaqa bo'ldi. Keyin Muzaffar Abduazimov jim-jit yo'q. Hech qayerda tek-tek bilan yo'q bo'lib ketdi Muzaffar. Men o'yladim, bo'ldi Muzaffar ketdi shekilli dedim. Ya'ni umuman bu sohadan ketdi shekilli. Balki to'g'ri bo'lgandir uning uchun deb o'yladim. Shunaqa bo'ldi, ijodda shunaqa narsa bo'lar ekan. Yana bitta narsa bo'lar ekan-da, men endi o'zimiz gaplar bo'lgani uchun boy aytdim-ku, men to'g'ri gapni uyalmasdan ham gapiraman. Agar uni tagida yomonlik yotmasa bo'ldi. Biz insonlar qaysi sohada bo'lishimizdan qat'iy nazar, inson zoti. Boshlovchi bo'lasizmi? Xonanda bo'lasizmi, aktrisa, aktyor bo'ladimi? Boring, qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar, inson o'sha ishlayotgan davrida, o'sha omad kelgan davrida o'zidan ketib qolish kerak emas ekanda. Ba'zida chali muxlislarni olqishi, qanaq o'zidan ketib qolish degani, bo'ldi, men o'sha darajaga chiqib oldim. O'sha olqishlar olib, alayday qilas. Bo'ldi, boshqa ijod qilmasam, yo atrofimda odamlar ham shunaqa degan. Bo'ldi, ijod qilmasang ham zo'r ketyapti deding. Endi yosh bo'lganmiz-ku, boy aytdim-ku, bizada unaqani ustozlarimizdan yaxshi narsalarni o'rganganmiz, yurish-turishni o'rganganmiz, lekin ustozlarimiz biroq ey, ketma-ket ijod qilib turish kerak degan narsani aytgan bo'lsa ham biz balkim olmagandirmiz. Ana o'shunaqa narsalar xatolar o'tib qolar ekan-da odamning ishida. Bo'ldi bundan. Ana eniga kelgan ko'tarilib olish, o'sha yana darajaga chiqib olish qiyin bo'lib qolar ekan-da. O'sha yo'qolgan paytingizda nima ish qildingiz Muzaffar? Menga eng qizig'i shu. Xo'p, to'y hasham bo'lib turgandir. Haming qadardi. Hali juda har kuni to'yga bormasangiz ham, konsertga bormasangiz ham, o'zitma bilan shug'ullaningiz. Mana to'g'ri gapni gapirdingiz. O'sha o'zbekchilikda kelgan o'sha siz tanismi, tanimaysizmi? Yaxshilik qilib ketishdi. Aka-ukachilikda gap katta ekanda, haqiqatda menda hech qanaqa bir biznes yo'q. Hech qanaqa ish bo'lmagan. Umidim muzmadim. Lekin men san'atdan ketaman ham demadim, umidimni ham uzmadim. Ali umid menda doim bo'lib turdi, endi yaxshi niyat bo'lardi, bir narsalar qilaman degan narsalar bo'ldi. O'sha vaqtlarda boy nima ish qildingiz deganingizda to'yga bordim. To'ydan o'sha tirichilik qildik. Ishonsiz 2010-yilgacha men pulga qiziqmagan ekanman. Hali bitta o'zingizga bir narx qo'yadingiz, bor ishing uchun. O'zingiz emas, bir borib bir xizmatga borsang falon so'm bo'ladi xizmat haqqimiz. Mana shunaqa narsalar ham bo'lmagan ekan 2010-yilgacha menda. Qiziqib boraverganmiz edi, hali chaqiryapti-ku. Hali biz ustozlar bilan yurganimiz, ustozlar kirib payizlar olib chiqib ketardi. Shunaqalarga qiziqib yurganmiz. Biroq matta u narsaga qiziqilmagan, lekin Xudoyimga behisob shukr, rizqimiz butun bo'lib, rizqimizda baraka bo'lib, hech qachon nima deydi, qoqilmadik rizq masalasi bo'yicha, birovni eshigini taqillatmadik, birovni qo'liga qaramadik. O'sha tanaffus paytida ham. O'sha tanaffus paytida ham, o'sha boyiga yetganingizda hamma yaqinlar yo'qlab turardi. Men dedim-ku ro'yi gul,
sen sen özün bende gül. Ben dedim ki royu gül. Sen sen özün bende gül. Kahrin koyda sabır kıl ateş ne bulsan canıma. Kahrin koyda sabır kıl ateş ne bulsan canıma. Gel kalan taşlı yar işime bile yanıma. Kibritlerden beden neşler kadar canıma. Geldi kalan taşlı yar işime bile yanıma. Kibritlerden beden neşler kadar canıma. Bu omadam undan oldingi balki qaysidir ma'noda omadsizligim. Bu ham aslida kerak. Kerak ekan, hikmat bo'ladi. Yana shunaqa narsa borki, Muzaffar, yillar davomida siz xaridoringiz ko'p bo'lib, qayerga borsangiz siz talash bo'lib yurdingiz-da, o'sha juda ijod gullagan vaqtida. Balki o'sha paytlardagi qaysidir juda kibrmasdir u, lekin haligi ko'proq omadni balki badalidir. Yo, kibram bo'lgan lekin. Yo. Bo'lgan Muzaffar o'shanda. Qarang, o'zimiz bilmagan holda bo'lgan. Ha, to'g'ri. U paytda haligi shunaqa bo'lib ketmasligini ham iloji yo'q edi, deya. Ferzapa, to'g'ri narsani hozir savolni boshlayapsiz, men endi tushundim. Men sizni xijolat qilmayapman-da endi. Mehmonimsiz, xonadonimda o'tiribsiz, xijolat qilmayapman. Bu kerak edi menga. Men buni aytib o'tishim kerak edi. Balkim shunaqa bo'lgan bu yoshlikda. Bo'lgan emas. Bir martacha hozir aytib berishini esimdan chiqmasdan Muzaffar. Qayerdadir ko'rishib qoldik-da, undan oldin yaxshi gaplashib yurardik-da. Keyin qayerdadir ko'rishib qoldik-da. Voy Muzaffar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum dedingiz, shunday kirib ketdingiz. Yo, salom berdingiz, bermadingiz. Mas, endi men o'sha Muzaffar deb o'ylabman-da. Siz ham ancha aloqa bo'luvdingiz-da. Bizlar esdan chiqarib qo'ydik. Mana endi yetishib kelyapman. Yo, qarang. Ben hozir boya aytdim-ku, siz bilan ben kamida 20 keyin institutda o'qib yurgan paytingizda ham madaniyat institutini kuzatardim, bilardim. Keyin meni opamdirdim. Endi siz ham juda ko'p mashhurlar bilan zo'r anaqa olib borardingiz, bizlar chaqirmasdingiz-da, tushundingizmi? Yo'q, qoldiringlar. Men balkim shunaqa deb o'ylagandirman. Yo'q. Keyin voy o'zimga qaytadigan bo'lsak, hazillashaman. Sizda unaqa narsa bo'lmagansiz, har doim qo'llab-quvvatlagansiz. Bo'lgan, bo'lmaganmas. Yo'q, keyin ancha yillardan keyin xafa bo'lganingiz ham xuddi mana shu gapni aytib, xafa bo'lganingiz ham esimda, u aniq esimda. Voy, shu bolani ko'nglidan o'tibdi deyman, men e'tibor qilmabman degan tomonim bo'lgan, o'zi. Uzr so'rayman, hozir fursatdan foydalanib o'pam. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Yo, lekin men tan olaman. Shunaqa payt bo'lgan sizda. Balki demoqchi bo'lganim, balki o'sha paytlari, o'sha damlari qaysidir ma'noda badalidir. Kibrni sindirish bor. Buni o'zingiz sindirasiz yoki o'zingiz sindirishga ulgurmasangiz sindirishadi. Sindirib qo'yadi. Bo'ldi shunaqa narsalar. Men shu fursatdan foydalanib, endi bizani ko'pchilik ko'radi, sizni ko'rsatdingiz. Balki o'sha ko'rayotganlarning ichida kimlargadir xato qilib qo'ygandir men, kimlargadir boy sizga o'xshab anaqa xayolda yoki bo'lmasam ko'risholmay o'tib ketgandirman. Uzr so'rayman hammadan bor-ku. Ming bor uzr, meni kechiringlar. Balki avval ham shunaqa bo'lgandirsiz, lekin bugun men o'zgargan Muzaffarni ko'ryapman. Ancha o'zgargan, ancha o'sgan, ulg'aygan. Bilasizmi, uzr gapingiz bo'ldi, bu hozir esimdan chiqib qolmasa. Adam bitta mana shunaqa anu intervyumni ko'ribdilar-da, ko'rib keyin men bilan ko'rishdilar-da, hech unaqa demasdilar. Ancha katta bola bo'lsan, o'zgaribsan deb. Bo'ldi. Insonni hayot o'zgartirar ekan. Bu eng katta e'tirof aslida, otangizning shunaqa ishlari. Bo'l, boshqa gap gapirmadilar. Ancha katta bola bo'lsan dedilar. Hayot odamni tarbiya qilar ekan. Agar sen tushunib yetsang xatolaringni, kamchiliklaringni, agar sen tushunsang shuni, tushunmasang yurar ekansan. Qopilib, o'tda, betta ani ko'chaga kirasan, bu ko'chaga kirasan, yo'lingni topolmay yurasan. Yuragimda yongan bu sog'inchim keng samo qadar, cheksiz bunchalar. Kezaman dunyoni vasling izlab, yo'q sendan xabar. Yondim nechalar. Bir seni sevgan ko'ngil o'zgaga ko'narmidi, meni tinch qo'yarmidi. Hayolimda doim sen o'zingsan, tunu kun bedor. Bo'ldim jonim senga vafodor. O'zgasi kerakmas, sen kabi bo'lolmas. Boshqa hech kim seni jonim men kabi sevolmas. O'zga yor kerakmas, dardini bilolmas. Mendan o'zga hech bir kimsa qadringa yetolmas.
Mana qo'shiqlarni uzoq yashamasligi deyapsiz. Ustozlar mehnati boshqacha deyapsiz. Nima erinchoq qilib qo'yapti san'atkorlari? Bu ham bitta erinchoqlik-da, masalan, mehnatimiz unaqa mazku deyapsiz. Endi men kechirasiz-u, men yana kechirim so'rayman, uzr so'rayman, balkim noto'g'ridirman. Oldindagi eshituvchi yo'q. Oldindagi muxlislar. Mana ba'zida shuna qo'shiqlar bo'ladi. Chiqargan bo'lasiz. Menda emas, boshqa xonandalar. Men o'zim mazza qilib eshitaman. Misol uchun ko'p xonandalarning qo'shiqlari mazza qilib eshitaman. Qani deyman endi shuna muxlislarini topsa deyman, zo'r bo'lib ketadi deyman. Bilmayman, hozir shu kecha kunduzda maktab darsligida, musiqa darsligi necha soat va qanchalik ularga shu musiqa darsligida saboq bera olishyapti. Menimcha maktabdan boshlanadi, bog'chadan boshlanadi. Bu o'rtadagi tanaffus, omad, omadsizlik, yana omad. Bu hammasi o'z aslida hayot. Bunda g'olib qaraydigan bo'lsa, boshqa kasb egasida ham xuddi shunaqa holat bo'lishi mumkin. El ko'ziga ko'ringan bo'lmagan odamda ham xuddi shunaqa holat bo'lishi mumkin, chunki hayot bir tekis emas. Lekin bularning hammasi bizni o'qitish kerak. Bizni yana nimagadir undan kattaroq narsaga tayyorlash kerak. Nimani o'rgatdi sizga mana shu jarayonlar, Zafar? Ko'p narsa yeta olmayman. Xudoni yaxshi tanib olishga o'rgatdi menga bu. Men san'atda yurganimni afsuslamayman. San'atda yurib, ozmi ko'p obro' orttirdik, tanildik, niyatimizga yetdik. Endi boya etdiz-u, past balallarga tushib chiqqandik, boshqa bo'ldik, tushib chiqdik. Shu 25 yil davomida menga shu hayot, shu san'at ichida yurganim, meni boshqa kasbim yo'q deydi, boshqa ishim yo'q. Menga yaratganni juda ham zo'r tanishga yordam berdi. Tushuntira oldim? Men xursandman bundan. Aytgin endi ne tamano, dilni abgor tamano. Aytgin endi ne tamano, dilni abgor tamano. Ko'zim ko'rmas sevginsiz qayga ketamano. Ko'zim ko'rmas sevginsiz qayga ketamano. Oy gul zira, gul zira, oy gul zira, gul zira. Hayoldan ketmas sira sensiz ne tamano. Oy gul zira, gul zira. Ay gül zira, gül zira, hayaldan gitmez sıra, sinsiz ne tamano. Hayaldan gitmez sıra, sinsiz ne tamano. Bugün Muzaffar Abduazimov desa, hamma voy onamni tabriklab ketsa edi, voy onamga bir og'iz ashulaytsa edi deyiladigan holat. Juda ham ko'pchilik farzandlarni orzularini, niyatlarini amalga oshirishiga siz sababchi bo'layapsiz. Qaysidir ma'noda onalarni xursand bo'lishiga sababchi bo'layapsiz. Lekin har kuni kirib oyizlarga, onangizlarga bu ashulani aytib bermasangiz kerak. Ha, aytib beraman. Bir kun o'zi bu qo'shiq chiqqanini bir eshittirib ko'rdim-da onamga. O'zim nariyolaga ketib oldim. Aha. Keyin qani fikrlarini bilaychi deb sal yig'lagan kishi bo'ldilar-da, yaxshi bo'libdi dedi. Lekin birinchi eshittiraman. Mani birinchi muxlisim onam bo'ladi. Hammani onasini tabriklaysiz, hammani onasiga yaxshi niyatlar bildirasiz. Onalarni izlab yurasiz. Onalar ham Muzaffar Abduazimov ko'rganda, ha, demak menga shunday aytadi deb turadi hammasi. Bugun sizga imkoniyat beraman, Muzaffar. Bugun kamerani sizga beramiz. Bugun siz onangizga ayting. Necha yoshga kirgan bo'lsangiz, shuncha yoshingizgacha sizni duolar bilan kuzatib, duolar bilan qarshi olgan. Hatto mana shu qo'shiqqa ham ilhom parisi bo'lib sizga kelgan va sizni boy o'g'il qilgan onajoningizga tilaklaringizni bugun siz ayting. Bugun sizni galingiz. Bugun tabriklarni, yaxshi niyatlarni, yaxshi so'zlarni qarshi olish siz onajoningizga navbat. Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum onam. Ferzapam bilan o'tiribman, demak. Ferzapam bilan o'tiribman, mana Ferzapam endi siz yaxshi tanishadi bizani uydagilar. Mani onam ko'p boshlovchilarni, ko'p aniq biladilar. Kuzatadilar. Hatto Instagram sahifalarida ham kuzatadilar. Yo'q, ko'pchilikni. Faollaganlar-da. Shunaqa. Shu fursatni menga berganingiz uchun avvalambor sizga katta rahmat. Onam sizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu yoshimizgacha, shu katta bo'lganimgacha balkim sizni ko'p xafa qilib qo'ygandirman. Balkim ko'p xursand qilgandirman. Bilmayman, endi ojiz bandamanda. Men o'g'lingizni kechiring avvalambor. Sizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' salomat bo'ling. Ilohim. Adam bilan qo'sha qarab, baxtli, saodatli hayot kechirib, ilohim, bizni farzandlarni, nabiralaringizni rohatini, rohatlarini ko'rib yuringlar. Endi shundoq Muzaffar Abduazimov o'zimizni gapga kelalayu.
ona qo'shig'ini aytmay ketsa nima bo'ladi? Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Deb keyin boshqa aytdi. Bo'ldi. Oba Feruza pe. Bugun haqiqatda shunaqa. Qo'shiqlar yoki deylik, qaysidir obraz orqali biz kimlarnidir eslashimiz, yo'qlashimiz bugun oddiy hol. Lekin yo'qlanadiganlar, yo'qlaydiganlarimiz orasida eng azizlari albatta onalarimiz, otalarimizdir. Doim aytadigan bitta gapim bor. Onasi bor insonlar eng boy insonlar. Boyligingiz, boylik vaqtingiz bardavom bo'lsin deymiz. Dunyoning ishlari bitmas, yaralgan. Vaqtlar yurgan emas, vaqtlar yugurgan. Joni qul uchida ilinib turgan onangiz qoshida qoling bir fursat. Eng zarur ishlardan kecha olib voz, ishoning. Ishoning, umringiz yumushlardan oz. Bugunoq, hoziroq sizdan iltimos. Onangiz qoshida qoling bir fursat. Bilaman, hech nedan yo'qdir kamomat. Kulib yashayapti sog'u salomat. Nolisa xudoga xush yoqmas. Faqat onangiz qoshida qoling bir fursat. Indamay boshingiz qo'ying bag'riga. Dunyoga o't ketsa undan nariga. O'tqazing yurakning, qalbning to'riga onangiz qoshida. Qoling bir fursat. Bir kuni attanglar o'rtamasin jon. Ozroq istansangiz topilgay imkon. Bu ishni ertaga qo'ymang. Bu ishni ertaga qo'ymang iltimos. Onangiz qoshida qoling bir fursat. Bugunoq, hoziroq choping, yuguring. Onangiz qoshida bir fursat qoling. Bu o'zimizning gapi. Siz bilan yana uchrashamiz. Omon bo'ling. Oh.